Yoshlarning farqini ko'ryapsiz. 6 yosh farq qiladi hamyurtimiz va Erkibo'lan yoshi. Eslatib o'taman, bu jang 4 raund etib belgilangan va boks qoidalari bo'yicha bo'lib o'tadi. Erkibo'lan birinchi raundlarning ilk daqiqalaridanoq bosim qilyapti. Ispanchik esa hozircha ikkinchi raqamli jangchi bo'lib ishlashga urinib ko'radi. Overhand zarba. Mana bu yerda hozir jab zarbasi bilan ushlab olyapti Erkibo'lan To'xtar Ispanchikni. Nahotki jang tugaydi hozir. Nahotki. Yo'q. Tayyorman deyapti. Qanday tez Erkibo'lan. Abi bilan jang menimcha juda ham qizg'in bo'ladi hozir. Birinchi daqiqa ham o'tmadi-da hali mana zarbalar bilan yana taqib qilyapti. Oldinga borib, yana bir zarba, yana yo'q, menimcha bu safar qoqilib ketgandek bo'lyapti. Ispanchik balki qandaydir bir hayajon tark etmayotgandir. Hozir havoga zarbalar ketdi, bir nechta. Ispanchikni bilamiz, Muay Thai'da jang qilgan. Muay Thai sport turi esa juda ham ko'p zarba o'tkaziladigan sport turi va oson uxlab qolmasligi kerak Muay Thai jangchisi odatda. 1,5 daqiqa vaqt bor. Arena esa Erkibo'lanni qo'llab-quvvatlayapti, eshityapsiz. Chap qo'l zarbasi, yana jab. Chap qo'l zarbasidan ehtiyot bo'lish kerak. O'zi ham aytdi, 1-2 zarbam. Mana endi Ispanchikdan yaxshi zarba, 10 qo'l zarbasi. Yo'q, mana endi Ispanchik knockdown holatiga tushiryapti Erkibo'lanni. Birinchi raundning o'zidayoq 3 ta knockdown holati qayd etilyapti. Gap bo'lishi mumkin emas. Ispanchik o'zi knockdown bo'ldi, keyin Erkibo'lanni knockdown qilyapti. Va mana bu yerda yaqin masofaga kiryapti Ispanchik. Erkibo'lan ham sezdi endi. Oddiy jang qilish bu yerda ya'ni o'sha taktikasiz qizg'in jang o'tkazib berishni o'zi kifoya emasligini sezdi va hozir reja bo'yicha jang qilishga o'tadi menimcha. Ehtiyotkorona gaplashib ham qo'yyapti Erkibo'lan shu jang mobaynida. 10 qo'l zarbasi Ispanchikdan. Menimcha jang boshlanganida ko'pchilik muxlislarning hafsalasi pir bo'layotgandi va mana bu raund yakuniga yetib, hozir mana zarba bilan Erkibo'lan tutib oldi. Raund yakuniga yetib, biroz umidimiz joyiga qaytdi va hamyurtimizni yana chin qalbimizdan ishonyapmiz g'alabasiga. Birinchi raund nihoyasiga yetmoqda. Eslatib o'taman, raund 4, demak 4 raunddan iborat bu jang. Tanaffusga yo'l olishyapti jangchilar. 2 ta knockdown ko'rdik bu raund hisobida. Keyingi raundga tayyorgarlik. Навстречу с левой руки. Зергилік соққы болды. Нүктелі соққа. И вот здесь, заметили, там был удар по затылку. На самом деле, если вот или дәл солай. Қақ шекеден келіп, қақ желкеден келіп. Соқты дейді, бірақ төреші оған назар аудармады. Міне, Исроиловтың көз жанарынан қандай да бір белгі бар секілді. Тік тұрып, орындыққа отырмастан демалуға үзіліс алуда. Umid qilamiz ikkinchi raund ham mana shunday qizg'in o'tadi. Alғашқа 1-2 соққысында көрмеудеміз. Ұлаш соққымен-ақ постынан топ еткізді. Saturn ortiqcha maslahat berib qo'ymagan bo'lsa bo'ldi. Xavotirlisi shu. Hammasi joyida qolgani, birinchi raund teng o'tdi deya olamiz. Mana chap qo'l zarbasi yaxshi o'tyapti, oldinga boryapti. Ispanchikni ko'pchilik mensimayotgan edi menimcha jang oldi. Mana endi sezyapti. Muxlislar ham anchagina jimib qoldi. Zarbalar ko'ryapsiz, zarbalar ketma-ketligini. Overhand yana 10 qo'l zarbasi yaxshi o'tyapti.
Bobur Isroilov hozir bizga ajoyib jang ko'rsatyapti. Tana qismiga zarba. Ushlab oldi o'zini tempini va mana bu tempda davom etyapti. Albatta hozir riskka ham boryapti ba'zi zarbalarda. Vabankka, ya'ni o'zi o'tkazib yuborsa ham uxlab qoladigan zarbalar bo'lyapti. Jab zarbasi. Chap qo'l yaxshi. Ispanchik rostakamiga bir qadam oldinda yuribdi hozir jangda. Минута позади, 2 минуты остается. Turish kerak, hali hammasi oldinda turish kerak. Qayta oladi hali Ispanchik. Juda zo'r ketyapti jang, faqat mana shu zarba o'tkazib yuborildi. Chatoq bo'ldi. Chap qo'l zarbasi yana o'tkazib yuborilyapti. Yana hisob ochildi. Uchinchisida yiqilmaslik kerak iloji boricha. Uchinchisida yiqilsa muammo yuzaga keladi. Imkon boricha yiqilmaslik kerak. Bu raund boshqa yiqilmaslik kerak. Bekor. Knockdown hisoblanmadi hozir. Qoqilib ketdi. Harakat qiladi Erkibo'lan hozir yana bir bor yiqitishga. Boshqa yiqilmaslik kerak. Imkon qadar oyoqda turib berish kerak. 10 qo'l zarbasi. Yana bir zarba. Ispanchik ham javob qaytaryapti. Ikkitalik zarba Erkibo'landan, yana jab. 10 qo'l zarbasi va tamom. Afsus do'stlar. Afsus. Erkibo'lan To'xtar Ispanchikni nokaut orqali mag'lub etyapti. Lekin qanday jang ko'rsatdi bizga Ispanchik? Shunchaki bir ozgina omad yetishmadi. Ikkinchi raund menimcha 100% olinayotgandi. Faqat mana shu zarba o'tkazib yuborilgandan so'ng hammasi afsuski hammasiga nuqta qo'yildi. Oldinda hali Erkibo'langa munosib raqiblarimiz bor. Abdumalik Yorbutayev uni kutmoqda. Shunday ekan, qo'llarni tushirmaymiz va ishonishda davom etamiz. Albatta mana shu hammasi hali oldinda. Ispanchik uchun ham takroriy lavhani namoyish etishyapti bizga. Chap qo'l zarbasini o'tkazib yubordi. Umuman olganda yaxshi ketayotgandi jang. Şekilde aragan bir so'qqa. Ayaqda. Samay tutan dal sonday sat so'qqa, ikkinchi quloq shekidan Demak, shu tarzda jang yakuniga yetmoqda do'stlar. Demak, hozircha efirda sharhni to'xtatsam ham bo'ladi. Menimcha bu yog'iga intervyular ketadi. Do'stlar, sizlar bilan Shohruh Abubakirov bo'ldi. Shohruh Abubakirov kanalida jonli efirni tomosha qildingiz. Keyingi efirlarda ko'rishguncha salomat bo'ling.